rizqdagi barakaning omillari taomni birgalikda yeyishda baraka bor Bismillah bilan yeyilgan taomda baraka bo'ladi baraka ovqatning o'rtasiga tushadi shuning uchun ham chetidan yeng o'rtasidan yemang saharda va saharlik taomida baraka bor taomdan oldin va keyin qo'llarni yuvish uydagi barakani orttiradi qaynoq ovqatda baraka bo'lmaydi asalda baraka va shifo bor sirkada sutda xurmoda baraka bor rizqiga rozi bo'lganning barakasi ortadi rozi bo'lmaganning barakasi kamayadi oldi sottida ko'p qasam ichish molning barakasini ketkizadi tijoratda baraka bordir unga yolg'on xiyonat aralashsa baraka ketadi baraka buyuklaringizda birinchi bolasining qiz bo'lishligi xotinning barakotidandir qiz bola barakotlidir bolasiz uy barakasizdir uyning yaxshiligi va barakoti ko'payishi uchun unga kirganingda uy odamlariga salom bergin duo umrning barakasini ko'paytiradi qur'on o'qiladigan uyning barakasi ortadi quron o'qilmaydigan uy bebaraka bo'ladi musofir mingta baraka va mingta rahmat bilan keladi uyidan vaqtli chiqqanning ishida baraka bo'ladi yo'lchilikka chiqib birodari bilan vidolashgach ularning duosi bilan barakaga erishadi ota onasiga xizmat qilganlarning umri barakali ularga qarshi borganlarniki barakasiz bo'ladi muhammad ismli uy va joyda baraka bo'ladi bomdod namozining sunnatini uyda o'qish rizqning barakotiga sabab bo'ladi namoz o'qiydigan kishining rizqi barakali bo'ladi va'dali oldi sottida qarzni berishda va arpa aralashtirilgan nonda baraka bor uyda chiqindilarning bo'lishligi barakasizlikka sabab bo'ladi fosiq va sutxo'rlarning daromadida baraka bo'lmaydi bir jamoada biri gapirib turganda qolganlari tinch turmasa u joy barakasiz bo'ladi